Men sizlarga o'rgataman, akalar. Xo'p, videoni boshlashdan oldin aytaman, bizani videomizda, ya'ni поддержка qilish uchun yoqqan bo'lsa, iDonat yoki tirikchilik saytlarimiz mavjud. Bemalol ular orqali menga kommentariya yoki savollaringiz bo'lsa, jo'natishingiz mumkin. Men buni keyingi videoda o'qib, agar challenge'laringiz bo'lsa, challenge'laringizni bajarishga harakat qilaman, akalar. Короче, videoni boshladik. Xo'p, akalar, короче, ko'rib turganlaringizdek, biz mana bu mumiyaga o'xshagan набор tushirishga harakat qilamiz deganmiz. Bu набор ni такой вообще ichi вообще zo'r turibdi, yonib turibdi, menga juda yoqdi, akalar. Такой hozir bir boshda bitta бесплатно mana bunaqa aylantirib olamiz va такой 10 talik, ё-моё, набор tushibdi ekan. Nima ekan bular? Bizga kerak narsa. Hop, qani, bismillah rohmanir rohim deymiz, akalar. Agar bitta tushsa dedim, man bilmadim, lekin bu qanaqa jekpot, qanaqa такой shans. Hop, okey qilamiz. 112 ta ekan, akalar, bizga 10% скидка da ketdi bu набор. Vo, nima tushdi? Jekpot, yo'q! Ikkita tushdi, akalar. Ikkita, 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 ikkitada, ikkitada. Ё-моё! Ё-моё! Это что? Нифига себе! Akalar, bugun man ko'tib yurib kelgandim, aka. Серьезно, mana kresloyim, bugun omadli kresloyimda. Короче, ko'tlasam, man dunyoda zo'r офигеть. Ikkita, ikkita, ikkita! Sizlar ham yozib qoldiringlar, nechta попытка tushirdingiz, akalar. Wow! Топ! Akalar, набор kiygizib qo'yamiz, akalar. Bilaman, siz ham xuddi shunday open case'lar o'tkazmoqchisiz, lekin Free Fire hisobingizni qayerdan to'ldirishni bilmayapsizmi? Buni juda yo'li oson. Telegramga kirasiz, Joha O'zbek deb qidirsangiz, u yerda meni kanalim kelib chiqadi. U kanalda meni Almas servisim bor. Almas servisdan narxlar bilan bemalol tanishib chiqib va o'sha yerdan o'z Free Fire hisobingizni to'ldirishingiz mumkin. Juda va oson, tez va tezkor dala servis bu Joha Almas servis. Bemalol foydalanishingiz mumkin, akalar. Короче, Telegram Almas servis juda qiynalsangiz, kommentariyaga ham закрепить qilib qo'yganman. Sizcha o'sha yerdan kirib foydalanasizlar, akalar. Qani, ketdik. Короче, o'zi orqasidan сразу mana qizilni ham tushirishga harakat qilamiz. Bu qizili ham вообще chiroyli ekan, akalar. Nimasi yoqdi, aka, bu qizil набор desanglar, hozir nimasi yoqdi o'zi menga? Просто tushirib qo'yamiz, akalar, давай. Вообще, akalar, 3000 qanchaga tushganini qarang. Давай qizil набор tushirishga harakat qilamiz, akalar. Qizil набор ham agar tushib tushib вообще man shokdaman, akalar, man shokdaman, просто shokdaman, akalar. Нифига себе, ikkitagina попытка bosdim, такой man e'tibor ham berganim yo'q, hali ikkinchi попытка da bersa lekin вообще deb tashladim. Ikkinchi попытка da berdi, akalar, вообще kutmagan narsani berib tashladi. Ko'rdingizmi? Такой mana bu yerga kirasizlar, akalar, 10 talikda mana bundan bosasizlar, akalar, omadli open case bu. Keyin bosasizlar, keyin bitta mana бесплатный bosib qo'yasizlar, akalar, такой bu yoqqa o'tasizda, mana 10 ta 5 taligidan bitta ikkita bosasizlar, akalar, bitta emas, ikkita bosasizlar, mana такой bosganlaringizdan keyin yana bitta mana bunaqa bosib qo'yasizlar, akalar. Keyin набор bermaydi, to'g'ri, chunki bitta berdi. O'zi mana shu bu ikkinchi набор deb tushirib bermasa kerak. Manga mana SVD ko'proq yoqyapti, qandaydir SVD tushib bersa juda zo'r bo'lardi turib, qizil набор ga moneta yig'ilgancha как. Такой bilmadim, meni вообще man shokdaman, to'g'risi, mana shu kutmagandim, to'g'risi. Endi videoni oxirigacha mana shu eshitibsiz, akalar, man kutmagandim, man bilardim, man topardim. Unaqa bunaqa. Короче, вообще, главный набор muhimi man oldim. To'g'risi, man juda xursandman. Главный набор menga tushib berganiga, menga kerakli набор такой tushib bergani. Qolgani endi ishlasin. Ko'proq menga hozir SVD yoqib turibdi. Mana набор dan ko'ra SVD ko'proq yoqib turibdi. Bilmadim. SVD tushib bersa juda xursand bo'lardim. Garenadan bir minnatdorchilik sifatida так qabul qilardim, to'g'risini aytaman. Xo'p. Qani, ketdik, akalar. 144 ta bo'ldi. Manimcha 1,5 mingta алмаз ga bemalol yana 50 ta nima deydi, 50 ta jeton. O'zi tushdi, o'zi tushdi, o'zi, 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 ё-моё. Красавица, такой tushib bergandi. Qolgani endi yana 50 ta nima deydi, 50 ta jeton. O'zi tushdi, o'zi tushdi, o'zi, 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 ё-моё. Красавица, красавица, просто оружие berdi, akalar, такой. Bu o'zini ham oldik, akalar. Endi набор tushdimi? Набор tushdimi? Nima tushdi? Nima tushdi? Набор tushdi. Набор, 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 просто набор tushdi, akalar. Bu eng omadli open case dunyoda bitta man borman, aka. Uchta omadli odam bo'lsa, bittasi man bo'laman, akalar. Open case'chilarga hammasiga вызов tashlayman. Короче, mandan zo'ri yo'q, bilasizlar, akalar. Doim zo'r open case'larni o'tkazaman. Прокатка lar король iman man, akalar. Ё-моё. Buni qaranglar, o'zi Vau, вообще топ, akalar. Hop, bu yerda такой, давай 200 ta yetkazib qo'yaylik mana shunisini. Давай 200 ta yetkazib qo'yaylik. Jeton 200 ta yetkazib qo'yaylik. Hop, nechta bo'ldi? 200 ta, ровно 200 ta jetoni bo'ldi. Давай обмен ga kiraylik, akalar, nimasi bor ekan? Hop, katanasi bor ekan, akalar, katanasini bitta ko'raylik. Вообще chiroyli bo'lsa olaveramiz. Ё-моё, buni katana. Katana lekin реально chiroyli. Katana chiroyli ekan. Hop. Давай katanasini olamiz, akalar. Katana вообще zo'r tur ekan. Bu nima bu? Bu рюкзак da, рюкзак da. Aa, orqasi рюкзак tur ekan. Давай katanani olaylik biza. Menga katana yo'qdi, to'g'risi aytaman. Oh, vau! Топ, красавчик, красавчик. Молодец, katanani ham qo'yamiz. Давай endi chiqamiz. Mana маховник dagi menga дробаш, ikkitalik дробаш вообще yoqqan, akalar. Но, ololmasam kerak degan va olaman, akalar. Bu дробаш ni man olaman, akalar. Вообще топ дробаш, akalar. Ё-моё, ey, qanaqa omadli, ey. Atiga, akalar, qaranglar, ketgan bo'lsa, mandan hisoblanglar, 3,5 mingta алмаз imdan 1163 tamiz, 1100 ta qoldi deylik. Hay, akalar, qancha qolyapti shunda? 2400 ta алмаз ga дробаш, ikkita набор, bitta katana, просто jekpotni ochiqtasiga ustidan kulib chiqib ketyapti, akalar. Agar короче, mana bu yerda SVD uchun aylantiraman, akalar. Но, bilmadim, tushadi yoki tushmaydi. Bilmadim, SVD uchun aylantiraman yoki aylantirmay, shunisiga boshim qotdi. Но, aylantiraman. Akalar, agar bu yerda набор idan birortasi tushib bersa, bizga yana 100 qanaqadir jetonlar berib turadi. Давай, akalar, что-то menga omadli ko'rinyapti bu jekpot. SVD uchun aylantiraman. SVD 10 ta tushdi, akalar. Shu o'zim ushlab turay, o'zim ushlab turay, что-то nimadir tushadi. Nimadir tushadi menimcha. Juda omadli ekan bu open case, akalar. Алмаз tashlab aylantirishlarini maslahat beraman. Juda beryapti. Конкретный bu jekpot beryapti bizaga. O'zini алмаз ana unaqa sovg'alarni beryapti, akalar. Hop, qani ko'ramiz. Yana nima berar ekan bizaga? Bizaga yana nima Garinani секрет ni atab qo'ygan nimasi bor. Shu qiziq menga, akalar. Уже 64 ta bo'ldi. Bilmadim, yoki beradi yoki bermaydi. Такой hozir ko'ramiz, akalar, birgalikda. O, yaxshi. Ikki набор ikki marta tushib bersa yoki ana shu yerda yoki bizaga набор tushib bersa, bitta набор tushib bersa, уже SVD ni olib bilamiz, akalar. Hop. Yo'q, SVD ni olib, ё-моё, o'zi tushdi yana bir marta. Хорош, 30 ta bo'ldi. 126 ta. Berarmikan, e? Manimcha bo'ldi, manimcha bermaydi, уже tamom yetmaydi. 73 ta, 37 ta. 137 ta bo'libdi. Но, bizada hop. Алмаз imiz yetmayapti. Давай, bittalikdan aylantiramiz. Hop, bittalikdan. Но, bittalik tushdi. 7 ta. A, уже алмаз imiz yetmaydi. 138 ta bo'ldi. Akalar, 138 ta jetonni qoldi. Bu давай bu jekpotdan bitta ko'raylikchi, 138 ta jetonga nima olsa bo'ladi, akalar. Yo'q. Короче, bu jetonlarimiz, akalar, qaranglar, bu jetonlarimiz 138 ta jeton, 138 ta jeton. Keyingi mana shunaqa маховник anaqa jekpot keladi, xuddi shunaqa jekpot. Ana shu jekpotga ishlatamiz, akalar, ya'ni qanaqadir набор keladimi, boshqa narsa keladimi, bizaga osonginaga tushadi, akalar. Ko'rib turganlaringiz, akalar, atigi 3,5 mingta алмаз ga qaranglar, ikkita набор, bitta Uzi, и плюс bitta дробаш, akalar, дробаш. Набор ni qaranglar chiroyligini, просто топ da, akalar. Kimgadir shunaqa алмаз kerak bo'lsa, boya aytganimdek, короче, алмаз servis manda johida, akalar. Man juda xursand bo'lyapman. Turishini qaranglar, akalar, katana ham olgan. Bir katana ham olib olganman, akalar, katanani ham olib olganman. Vau, вообще xursand bo'lyapman, to'g'risi juda xursand bo'ldim, juda xursand bo'ldim bu набор dan. Давай jekpotga kirib turib, mana bu bu bunaqa дробаш ekan, akalar. Men unaqa дробаш desam, ha, farqi yo'q. Bunaqa дробаш ham чётко топ. To'xtanglar. Lekin дробаш, muhimi anaqa дробаш im bor, endi qimmat skinim bor, бесплатный skin emas. O, qaranglar katanamni turishini. Давай bitta tursa jek ana unaqa тренировка ga kirib turib o'zimizni sinab ko'ramiz, akalar. Chaqirmay turinglar mana shunaqa paytda. Jim turinglar, man maza qilyapman hozir. Давай hozir anaviga kirib ko'ramiz. Ey, to'xtanglar, bu набор da ham bitta turishini ko'raylik. Bu набор da ham mana bu qani bizani набор. Короче, mana, akalar. Nima bor turishi? Pastda bunaqa narsalar chiqib tur ekan, akalar, bu набор ni. Qaranglar, qaranglar, qaranglar. Ko'ryapsan, pastda chiqayotgan narsa. Bas, Garina zo'r ishlab qo'yibdi. Menga eng ko'p yoqqan набор mana bu ko'k mumiyo yoqdi. Так, shu uchun kiruvdim man, lekin aynan shu набор olganimda juda xursandman, akalar. Вообще топ, akalar, mana qaranglar. Hozir тренировка kiramiz, hozir birgalikda тренировка da такой anavi дробаш ni otishini bittalik birgalikda ko'ramiz, akalar. Xo'p. Ketdi. Aha. Olamiz. Xo'p, mana bu yerda bizda дробаш qani, дробаш? Yo'q, bu yerda pistoletda bo'ladi, ha? Вообще shu deyapti. Qaranglar. Mana headshot ko'ryapsizlar? Headshot ko'ryapsizlarmi? Headshot ko'ryapsizlarmi? Просто дробаш скорость bo'ldi, buni qaranglar, дробаш. Топ, топ. Mana qaranglar, bitta headshot o'ldiradi. Odam bitta headshot o'ldiradi. Mana. Hech qanaqa yoki ikkita, uchta headshot urib, anaqa ikkita тела, ha, uchta тела da o'ldirar ekan, короче. Sal ko'taribroq o'tsanglar ham, ha, да, короче, uchta тела da o'ldirar ekan, так bitta headshot, короче, bunday sakrab kelasizlar, пик qayerdandir, bunday kelasizda, bunday qarasa ko'rib tursa odam, bitta headshot bersa o'ladi. Tamam, всё. Katana bitta o'ldiray. Ya, katana топ просто. Va, короче, akalar, videoni shu joyda tugatamiz. Sizlarga open case'imiz yoqqan bo'lsa, videoga bitta like va подписка bosib qo'ysanglar juda xursand bo'lardim. Menga juda ham yoqdi набор lar, juda шикарный, красавица набор lar ekan, to'g'risini aytaman. Короче, biz 100 mingta bo'lishimiz uchun sizlar o'z подписка ngizni ayamang, akalar, Jo'xa kanalda. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr deb qolaman. Sog' bo'linglar.